Assalomu alaykum internet tarmog'idagi kuzatib boruvchilar. Andijon eski shaharga bo'yiga 320, eniga 3 reflonka darvozamiz bugun kelib o'rnadi. Tog'a, darvozaga taassurotingiz? Endi darvozaga bunday darvoza bo'libdi. Qalinligi ham yaxshi, shu izolasi ham yaxshi, ko'rsatmasin. Aytgan vaqtida qilish berdi. Ba'zi muddatdan oldin mana ko'rib turibsizlar, chiroyli. O'zimga yoqdi, menga yoqdi. Masalan, men o'zimga yoqdi, chiroyli, qizchangina. Materiallarni ham ko'rib tekshirib olavering. Buyurtmas qilsin tog'a. Biz mehnatimizdan rozimiz. Hamisha mashina ishlarga qilib yurishga olmoqchi hukumat kelsin. Aytganingiz Bo'lmaydi, rahmat. Darvozamizga endi ishlatilgan materiallar yondori 8 ga 6, stenkasi обязательно 2, reflonka lisimiz stenkasi 1.3, karniz ishlatdik 6 ga 4, stenkasi 1.5. Albatta bizda o'sha prostoy darvozaga ham, original darvozaga ham tog'a zuv berzamni qo'yib beramiz. Rahmat. Ishlashiga ham ahamiyat beramiz. 5 talik kalit bemalol buyurtmas qilsin tog'a. Xudo xolisa zazorlari ham cho'tki keldi. Tagi shivellar bo'lgan. Orqa tomoni ham o'sha zator turbalarini qo'yib germetiklarni sochib berganmiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol pastdagi nomer, pastdagi profillarga biz bilan bog'lanaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, o'sha insonga jo'natib qo'yasizlar.